Keling, qanaqa matras kerak sizga? Menga sifatli, hamyonbop, ko'pga chidamli, komfort matraslaringizdan ko'rsating. Ushbu komfort modeldagi matrasimiz aynan sizni talablaringizga to'g'ri keladi. Bu matrasimiz ortopedik prujinadan tashkil topgan, bir tomoni qattiq ortoped, bir tomoni esa yumshoq. Balandligi 28 sm dan iborat, o'zini yerga qo'yib ishlatsangiz ham bo'laveradi. Har bir tomoni 150 kilogacha bo'lgan ikkita og'ir vaznli odamga bemalol xizmat qila oladi. Ustidagi materiali esa havo aylantiradi, antiallergik, yumshoq va mayin HB jakard matosidan foydalanilgan. Ushbu komfort modeldagi matrasimizga 5 yil kafolat beramiz, sizga esa 15-20 yil bemalol xizmat qiladi. Narxi esa atiga 1 million 800 ming so'm, o'lchash va yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul.